Kerak. Mana bu tualeti lampasini almashtirish kerak. Eski. Tushunyapsizmi? Ha, eshigi ham keyin zamonaviy qo'yamiz. Культурный tualet bo'ladi bu. Tushundingizmi? Tamam. Давай, yuring, materiallarni ko'raylik. Mana bu именно ana shu yerga podval ochish kerak. Tushundingiz? Bir bo'lishi kerak или tushundingizmi hozir? Keling, usta. Keling. Именно ana shu yerga обой qilish kerak. Tushundingizmi? Bo'yinga shu yerga обой qilasiz. Tur beraman. Onasini ham sen uyda umuman uxlab bo'lmaydi. Qayerga borsam dadam boradi. Boshqa joyga borib yotaman. Onasini ham sen dadam shiracha kelmas endi. Aka, ana shu yerni qo'zamiz. Ana shu yerni. Давай, qo'li. Dadam ham mobil o'zim qo'ymoqchiman. Yur, yur kel. Давай, tez aka. Lekin muammo borda. Qanaqa muammo? Telefonim yo'q. Takrat, shunaqa deyishingni bilgantimman. Senga yangi telefon olib qo'ydim. Zo'r telefon bacham, ma. Mobilograflik bemalol qilasan. Rahmat dada. Ye, dadam yotibdilar-ku. Zo'r kadr olsa bo'ladi hozir. Qanday chiqqan dada? Zo'rmi? Nima bu? Siz obzoringiz Instagramga qo'yaman, dadam obzor deb. Trend bo'ladi, zo'r. Yo'qot buni. Yo'qot, o'chir buni. O'chir kerak emas. Bitta zo'r qilib mana uni gap aytib bering, men montaj qilib Instagramga qo'yaman. Qanaqa mana olgan? Farqi yo'q, kallangiz ekan, любой bitta mana uni gap ayting, men video olaman. Rasvo bo'lmayapmi? Ha, dada zo'r bo'ladi. O'tiraymi? Ha, o'tiring, o'tiring. Oh. Qani 3 2 bor. Mehnat, mehnatning tagi rohat. O, bo'ldi dada, zo'r chiqdi. Endi men bu montaj qilaman, hozir ko'rsataman sizga keyin. Mehnat, mehnatning tagi rohat. Kelaman ko'changga ko'rgani, axir san Qanday chiqqan dada, zo'rmi? Bugun 6da Instagramga qo'yaman, trend bo'ladi endi. Qarang. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Bekor telefon olib beraman-da. Kelaman ko'changga ko'rgani, axir sanga Dada. Sizga yangiligim bor. Onangimga yana nima boshladi bu? Dada, men endi o'zimga yarashadigan yangi kasb topdim. Qanaqa kasb? Ko'rsataymi? Ko'rsat qani. Qarang. Onangimga. Hamsiya, tez uyimga keling. O'z o'ylim bo'ladi uyimda. Yaxshimisiz? Nima gap? Bu kim? Zokir-ku o'g'lim. Zokir? Yana nimani boshladi bu? Ko'rasizmi? Nimani boshlaganini? Tur ko'rsat. Tur Ko'rsat. Tur bitta ko'rsat. Qalay? Bu nima bu? Bu zo'rlangan qurbaqa raqsi. Ha, zo'rlangan qurbaqa. Zo'rlangan hamsiyam bachasi raqsini ko'rsating bunga. To'xtang, yana qanaqa raqslaring bor? Ko'rsat. Вообще zo'ri bor. Qalay? Bunisi nima? Bu homilador pashsha raqsi. Endi isnot bu. Endi chidolmayman hamsiya. Endi o'zim Ha, to'xtang qanamsiya, patirdaman. Gap eshiting. Zo'r raqs degan. Menga yoqib Zokirjon zo'r. Menga qarang, oxirigacha chidaganlik oxiri ko'ra. Keyingisini ko'rsating, keyingisini. Keyingisi nima? Keyingisiga вообще zo'ri bor dada. Qalay? Bu nima? Bu bokira baliq raqsi. Tavba qildim, tavba qildim. Hamsiya bachangiz. Qiliqli, qiliqsiz narsa. Bacham, onang bilan kelishib, senga bitta zo'r qiz topdik. Ha, topdik, topdik. Ha? Ye, ye. Berki top. Yeri bo'ldi bu. Shams xursand. Xursand, xursand. Bacham qiz shunaqa chiroyli, uzumi suvdak. O'tlar rost aytding, to'ringda o'zingdan ketma. Kelini kim deb so'ra? Ha, Hamsoyamizni qizi. ha, hamsoyamiz qizi. Ye, onang endi. Endi seni olmayolmasman. Bu bevafoligingni Tuva. Shiracha yumalab keldi. Jilli bilib bilding sen, chiq bu yoqqa. Ey bacham, holi to'ya pul yo'q. Ha, Kredit olamiz, kredit olib to'y qilamiz. Kredit olamiz, bacham. Dada, qayerdan kelyapsan? Ko'chadan? Ichdingmi? Yo'q, macham yo'q. Ichdingmi yo'qmi? To'g'risini ayt. Yo'q, ichmadim. Hamsoya, pis uyi, pajar. Hamsoya, bu yana nima qildi? Uni ichgan yo ichmaganligini bilish kerak. O'zimiz usul qo'llash kerak. O, Hamsoya, bu ichmaganmi deyman. Yo, ichganmi, qalbim sezyapti mana. Boshqa usul qo'llaymiz. Hamsoya, o'zi bu qaysi usul bu? Bu ichgan bo'lsa og'zi qusadi. Shuning uchun boshini aylantiramiz buni. Hamsoya, bachangiz ichmaganmi deyman. Yo, ichganda bu ichgan. Jonima tegdi. Ko'nglim sezyapti mana. Bo'lmasa urib ko'ramiz. Zarba kuchini his qilmasa ichgan bo'ladi. His qilsa ichmagan bo'ladi. Kim birinchi boshlaydi? Man? Boshlang. Qanday hamsoya? Zarbani his qildi. Ha, bachangiz ichmabdi. Yo, ichgan bu. Qalbim sezyapti baribir. Oxirgi usul qoldi. Ichgan dedimmi size? Hamsoya, yomon topdingiz, geniysiz, ey, professorsiz, ey. Aroq bilan nos aralashtirsa odam o'yladi ana shu. O'g'lim, san uylantirmoqchi biza. Yaxshi ko'rgan qizing bormi? Siz nima kulyapsiz? Ayt. Qizing bo'lsa ayt. Normalni javob ber, seryozni gapiryapti. Qizim yo'q. Bahor kelsa gullar ochiladi. Shunaqa paytda o'zi o'ylangisi ham keladi odam. Haqiqatan ham, bahor kelsa odam uylanasi keladi. Nima, siz ham uylanasiz kelyaptimi? Yo'q. Siz nima erishay o'tiribsiz xotinlarga o'xshab? Undan ko'ra o'g'lingizda bir qiz toping. Topdim. Qani, kimni topdingiz? Mana Shahlo Ahmedova. Men o'zingizda toping demadim, siz olmay xiyonat qilyapsiz, ha? Qara, agar yoningga kelmasa, bir poy naskinga oshirib qo'y. Keyin chaqirsang keladi. Tamom. Men ham shunday qilaydim. Qani desang, paytingga qaytib qolsam. Yana nima qilasiz kelyapti? Ko'ring aka. Bezor bo'ldim menga. Bo'ldi, qaytmayman ichkari.